Qolgan yillari bo'ladi-ku. Yigirma bir ekan bilan. Baxtiyor ekanlarmi? Foydalar. Telefon nomeringizni ayting. 99. Ha. 329. 329. 77.13. 77.13. Bugun xizmat tayyorlab, ertaga sizga telefon qilaman, kelib olib ketasiz. Menga 30 ming berasiz xizmatimi? Tayyor qilib beraman. Bundanmi? Ashi bilan bo'ldi. Ashi. Mayda chiqmayapsizlar-da, ha? Yo'q. Oz maydalab chiqib pulingiz endi. Agar sizlari bilan desangiz, bir yo'la hech nimaga bormaysiz, shunday vashni ziyoratdirib, emlashni ko'chirtirib olasiz, bo'ldi, o'sha 30 mingga bo'laveradi. Yo'q, siz uni o'zim qilib olaman desangiz, ag'i 20 ming, 15 ming. Yo'q, yurmayman. Bo'ldi. Holim yo'q. Pulingizni berib, chiqib kutib turaverasiz. Tayyor qilib beramiz. Biz rasmga tushib chiqamiz bu. Ha, pulini berib olavering menga. Nima qiling? Ishlab qo'ygan ekanman, rostdan. O'zi kelishtirib aytaverasiz. Arzon qolibdi. Plyonkasi bilan so'rab, qasar boryapti. Tushib qo'yasiz. 86 g'oz qilib beramiz. Hayni deb varaqchasini olib chiqasiz. Olib chiqsangiz, o'shani yozib, hujjatlar qonli qilib beraman, qatmaydi yon qilib. Ringingiz 3 kundan keyin, ringingizni 3 kundan keyin olib olasiz. Mankini ham yo'qotib kelgan. Rengingdan barcha beradi. Tushib qo'yasiz. Tushibsiz, manga olib chiqsangiz, uni olib, 86 ichiga yozib, pechatni oxirgi qismini bosib chiqib beraman. Olib ketaverasiz. Haqqoniy bo'ladi. Alifa shifkalardan emas. Bu ringga tushib qo'ymasangiz, yuri bo'ladimi? Hozir 15 ming taqib beraman. Ringga tushib chiqsangiz bo'ldi. Mankiga 15 ming beraverasiz. Haqqoniy qilib qilib beraman. 3 ming qilib olsangiz, 3 kundan keyin olib ketasiz. Qush 15 ming chekka to'lasangiz, hoziroq qilib berishadi-da. Agar yordam bersangiz, men olaman. 10 ming o'zini kvitansiyasi qilsam, o'sha 5 ming qoladi menga. 10 ming o'zini kvitansiyasi. Ay, yo'l kiramiz-chi, yo'q, 2 ta yo'l kira qilamanda, keling endi. Ha, bo'pti. Yozib tushing, bo'pti. Mendan oldin kimdir yo'q, mendan keyin kimdir sizni tusha olmaydi. Shu, tursin. O'tib ketib qolyapti, u kuni bittasi. Qo'rqib ketdi, tashlab chiqsin. O'tib ketib qoldi. Achcha zor, necha yillaringiz? Yangi chekit. Biror joyda ishlaysiz? Ish joyingizni nima deb yozyapti? Kabinet bozor. Ha, tadbirkor. Antikorrupsiya.